Assalomu alaykum akalar. Karachi hozir 17 ta kompyuter tergan ketyapman. Hozir bittasini sizlar uchun studiyaga olib kelib, sizlarga test qilib beraman. Bir donasi $400 sal kamroq bo'ldi. Hozir oldindan aytib qo'yaver, 9-chi pokoleniya bo'ldi, i3 dan. Nimaga 10-chi pokoleniya emas? Nimaga 16 GB emas? Demashlaring uchun hozir aytib qo'yaman, shu akani puli ko'tarmay turdi, cho'ntagi ko'tarmay turdi. Shuning uchun men 9-chi pokoleniyaga moslab, cho'ntagiga moslab turib kompyuter yig'ib berdim, lekin zo'r chiqdi. Hozir video davomida ko'rasizlar, perimetrga qilmasdan ko'ringlar iloji boricha. Agar xohlasangiz, videoni opisaniyasida time kodlar bor. Time kodlar orqali o'zingizga kerak bo'lgan joyga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Cyberpunk hammasini ko'targan o'kajonlarim 40 FPS'da, lekin niski nastroykada. Xullas shunaqa gaplar. Videoga like bosinglar, comment qoldiringlar, o'zlaring fikrlaringni qoldiringlar o'kajonlarim. Biz esa davom etamiz. Sizlar bilan esa akalar kanali bo'ldi, o'kajonlarim. Assalomu alaykum o'kajonlarim. Intel Core i9-chi pokoleniyani test qilamiz o'kajonlarim. Hozir protsessorni ko'rsataman sizlarga. Xullas, majerinkamiz MSI dan H310M majerinka. H310 chipset o'kajonlarim. Bunda ochishamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xullas o'kajonlarim, mangaqa majerinskiy platada hozir yig'amiz o'kajonlarim. Bu byudjetli kompyuter bo'ldi. Xudo xolasa mana ko'rsataman. Intel Core i3 o'kajonlarim, 9100F o'kajonlarim, 4 yadr, 4 pattokli. Hozir mana shuni test qilamiz, hammasini o'kajonlarim nimalarga qodir, nimalarga kuch yetadi o'kajonlarim hozir ko'ramiz. Buni ko'rib turibsizlar, materinkamiz H310 bo'lganligi uchun o'kajonlarim eng niski H chipset bu Intelniki, to есть Inteldagi eng minimum chipset o'kajonlarim H310. Shuning uchun o'kajonlar hamma narsa Ryzenni, to есть byudjetni qilib tashlagan. Mana ko'rib turibsizlar, ikkita DDR4 ga ikkita slot bor o'kajonlarim, fast pitalini prostoygina o'kajonlarim. Xullas bunga maksimum 9400F qo'yishlari mumkin. Undan katta protsessorlarni ko'tarmaydi. Ko'taradi-yu, materinka yaramaydi. Kuyib yo yonib ketadi o'kajonlarim. Shuning uchun yoki i3 yoki i5 9400F, 9600K u vobshe bo'lmaydi. 9600 ham bo'lmaydi. 9400 mening maslahatim shu. Agar kimda mana shunaqa materinka bo'lsa yoki shunaqa i3 ishlatayotgan bo'lsa o'kajonlarim, i5 9400 ga kuchaytirishlari mumkin. O'kajonlarim buni ham upgrade uchun men tanlab berdim, chunki bratni, to есть mana bu kompyuterni yig'itirgan odamni puli rosa ko'p emas edi. Hozir sizlarga oxirroqda aytib o'taman, narxlarni qanchaga nimaga tushdi. Byudjetni ja unchalik pozvolat qila olmay turdi, to есть cho'ntagi ko'tarmay turdi. Shuning uchun cho'ntagiga mos qilib men kompyuterni yig'ib beraman hozir. Hozir mana o'zlaringiz ko'rasizlar, nimalarga qodir, nech pullik, to есть примерно $400 atrofida bo'ladi o'kajonlarim, $400 sal kamroq. Hozir точный qilib keyinroq aytib o'taman. Xullas o'kajonlarim, mana hozir teramiz o'kajonlarim upgrade uchun, to есть ertangi o'sha i5 9400 yoniga yana bitta azushka qo'yish mumkin. Bu degani o'kajonlarim, hozir bu yerda DDR4 mana ko'rib turibsizlar, 2600 8 GB operatsiyaga tushadi. Bitta kanalli bo'ladi o'kajonlarim. Hozir bitta kanallikni kuchini ko'ramiz. Keyin 8 GB yerdan keyin o'kajonimda puli bo'lsa, bunga qo'yib kuchaytirishim mumkin. To есть i5 9400, balki yana yoniga 8 GB qo'yib, 2ta 16 qilib, bu ishim cho'tka qilib ishlatsa bo'ladi. Xullas o'kajonlarim, mana xuddi shu shunaqa materinka, mana bunaqa Azushka, короче, 2600. Bundan kattaroq 3200 qo'yishdi kerak yo'q, chunki birinchidan materinka 3200 da ishlamaydi, ikkinchidan i3 3200 da ishlamaydi. Ikkita prichina bor, короче. 9400F 3000 gacha ishlaydi, 3200 ishlamaydi. Shuning uchun 2600 bu sborka uchun bu ishim cho'tki. Xullas, materinka shunaqa, protsessor shunaqa, Azushka shunaqa. Hozir endi video kartani ko'rsataman. Keyin sborkani boshlaymiz. Xullas, sekingina chekiyap. Buni komplektlarini ko'rish uchun nimalar bor ekan? Qani. Hop, o'kajonlarim, mana bunaqa ikkita SATA kabel chiqar ekan. O'kajonlar, bu hammasi yangi korobka, magazindan olingan, hali ochilmagan o'kajonlarim. Shuni ham inobatga olinglar. Mana bunaqa zaglushka, mana bu yerda. Oo, mana sizlarga o'kajonlarim, kim yaxshi ko'radi MSI dan narsalarni. Oo. Ana sizlarga reklama, mana sizlarga reklama. Короче, shunaqa narsa. Mana bu yerda. Короче, thank you, rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana bu yerda instruksiyalar. Короче, bizga hech narsa kerak emas. Biz yaxshiroq bilamiz. Bu olamiz, buni ham olamiz.
çekkiye okacolarım indi. Boom. RX 550 4GB okacolarım. Biostar Gaming. Yazı gaming di koramız okacolarım. Nemege küçüğü yetedi. Hani bismillahirrahmanirrahim. Ooo bizde Biostar kütürüptüken. Intiklopedi install GUID. Karoçi. Onu bizge gerek yok. Onu açacağımız. Ooo. Bitta cooler. Ooo. Paralon. Paralon dedi mi? Ne dedi? Muntayda ne ola bar. Hiç narsa yok. Bana bir koçup çıkıp getar eken. Bizge bile gerek yok. Bu karogasına mı gerek yok? Bir çekik alıp da şeyimiz. Kullu sokucularım borçluyumuz borkanı. Yakışla bu sokucularım ahamet veriyorlar. Bana karayla. Bana bitti. Bana külüç bor sokucularım. Da strelke. Üç bırçayı. Prosesör deyim. Kovul duşuna kadar joy bor. Bana. Üç bırçayı sokucularım. Bana aşağı kovul duşuna kabul edip çüş gerek. Bir günü bir tane soğuk geldi, karoçu patpeşiyim. İspilada isimler çıkıp kaldı, karoçu. Kullas prosesörde neto koyuptular. Benim de ondan akı korsalayın, ozı kotardı. Benim de hani külüşler vardı iki tane. Bu taraftayım, bu taraftayım. Ucuların başlı taçını bölüp çüş gerek. Bunu akı koyamız. Çatkıyı bölüp çüşüyordu. Benim seni kerek yok bizge. Şimdi okucularım az üçgeni koyalım. Bunlar okucularım bana az üçgeni. Açıp aldım. Bitti kol belen, iki de kol belen. İki de kol belen açtım, bitti kol belen kıymadı bana. Kurbazalardan bolladı. Kullasın şuna kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Benim ne? İlacı borçı prosesörü yakır olacağı tıkamız. Çünkü şuna kadar afsana bor. İşte kança prosesörü yakın bo'lsa shuncha operativga to'yiz nima protsessorga yaqin bo'lsa shuncha yaxshiroq ishlaydi degan afsona. Xullas o'g'izlarim Avitech mana shunaqa PC cooler 65 watt bemalol i3 ga yetib ortadi. O mana bu yerda instruksiya o'g'izlarim qanaqa qilib ustunga qilish bizga kerak yo'q. Переходное кольцо деген joyni eshitganmisizlar o'g'izlarim? Shunaqa joy bu. Bu mana bu yerga chiliq-chiliq qilib tushadi. Keyin mana bu ustiga şarkıda oturadı. Kullu şunaki cooler, BMW yetadı bu. Biz prosesörümüzge az ustunoka kallamız okucularım. Okucularım anan ustunoka kogamızdan ki nandaki mıhçalar, mıh deydi mi deydi karoçi. Anamını mdok bana batka tıkıp iyi. Agalar elimi okucalayın anamda kaaat tıkılıp izlamız okucularım. Hamma cümünü kottırıp kullas manamda hamasını ustunoka kubolduk hazır. GD900 dama batka sürttamızda okucularım anam şarkıda kokuyamız. Pom pom pom. Karoçi maşnaka tarama pasta anamını yuqa qilib qilib o'g'ijonlarim manamını chotki qilib quringlar. Mana anabi, mana bu joyi, mana bu yerga anaqaga tushish kerak. Bundoq ilintiramizda, endi bu tarafni ham duo qilib bosib, bundoq qilib qo'yamiz. Mana chotki bo'ldi o'g'ijonlarim, qimillayin. Endi manamını mana bu yerga shunaqa ulab qo'yamiz. Pitaniya berish uchun o'g'ijonlarim. Endi tayyor mana o'g'ijonlarim, pachti. Endi hozir keys ko'rsataman. Hamma narsa byudjetni bo'lyapti o'g'ijonlarim. Keys ham byudjetni bo'ladi o'g'ijonlarim. Hozir ko'rsataman sizlarga. Bum o'g'ijonlarim, mana bu keys, karoche, Avitech. Oddiy prostoy ofisni keys o'g'ijonlarim, hozir ichini ochib ko'rsataman. Karoche o'g'ijonlarim, mana bu keys. Oddiy prostoygina. O'g'izlarim, hozir hammasi narxini aytib o'taman. Nech pulga tushdi, qanchaga tushdi? O'g'izlarim, hammasi yangi komplekt magazindan o'g'izlarim. Lucky Custom degan magazindan. Malikada joylashgan. Xullas o'g'izlarim, mana buni o'zini zavodskoy bo'pitana strukturda 450 watt. Bu maksimalni ekonom qilingan variant o'g'izlarim. Men o'g'izonga aytdim. Karoche o'g'izondan plus bo'lganda 8 GB'lik operativka qo'shib, keyin bitta blok bitini normalroqdan olib oling dedim. Chunki bu blok bitini o'g'izlarim zashitasi yo'q. To'yiz, tok ko'payib, kamayib bo'lganda zashitasi yo'q, karoche. To'yiz bu zashitaga o'ta olmaydi. Shuning uchun birorta komplekt yoki blok bitinani o'zi kuyib qolishi mumkin. Hech kim hech qanaqa garantiya bera olmaydi. Lekin boshlanishiga bo'laveradi o'g'izlarim. Xullas hamma provod, murovod klüçhatır, müklüçhatır hamma narsasi bor o'g'izlarim. Endi mana bizga kuzishgani olamiz. Mana bu joyga qo'yib o'g'izlarim materinkani qotirishni boshlaymiz. Xullas o'g'izlarim mana hammasini qotirib qo'ydim. Mana bu yerdagi bitta zagrushkani ham yechib qo'ydim chunki videokartamiz qalin. Ikkita slotni egallaydi. Shuning uchun bittasini yechib tashlasak havo kirish, havo chiqib ketish osonroq bo'ladi. Endi o'g'izlarim mana bunaqa plus minus
включатор, выключатор, перезагрузка, перезагрузка, деген нәрсәләрне үләшимиз кирәк. Менә бит таны. GFTTPM деген жой бар. GFP1. Бу перезагрузка, перезагрузка деген жой. Пас тарафыга ого жолларым. Перезагрузка, типасыга ого жолларым. Перезагрузканың типасыга Power SV деген HD Delete перезагрузканың йоныга. А менә бит таны менә кап Power LED ките аддин-аддинне буген жойда ого жолларым. Фиксурусы менә менә мине булса, минусыны беренче, плюсыны икенче кылып уланады ого жолларым. Агар мобода түшүнмәсәләрең YouTube yoki Google'dan ligi rasm basimlarni ko'rib olsalaring bo'ladi. Men agar iloji bo'lsa sizlarga chiqarib qo'yaman. Mana bu joylarim mana shunaqa bo'ladi. Mana power to'g'risida reset o'tdi. Reset mana bu power led plus orqasida HDD nimadir ledmi shunaqa turibdi, короче. Endi o'sha joylari mana bu bittasi audio bor, bittasi USB bor. Audio degan nima deganki, audio degan joyga tiqiladi. Xo'p, qani bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, tushdi. Uni yoniga mana bu USB bor. USB ni aytdi, USB degan joyga tiqamiz. Mana shu yerda USB yozib qo'yilgan. Agar mobada yozilmagan bo'lsa, tiqib qo'yinglar. Agar tushmasa, majburlamang. Chunki tushadigan joyga tushadi, tushmaydigan joyga tushmaydi. Tushmaydigan joy bu boshqa radion bo'ladi. Endi o'sha joylarni mana bularni ullaymiz. Sharaq, sharaq, sharaq. Hammasini ullab o'sha joylarim. Mana bu yerga ham ullaymiz. Sharaq qetadi. Hop, evet, endoq X570 da o'g'ajonlarim ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Endi bitta qo'lda o'g'ajonlarim operatorim hozir mazasi yo'q ekan. Shuning uchun men o'zim olyapman kameraga. Ton-ton. Oh, turishidan normalni o'g'ajonlarim biyasizlar. Qani batlarda nima ola boring? VA5500 ala qancha qaruvchi RX550 4 GB 128 bit DDR5 dagajonlarim. Display port, HDMI, DVI. 3ta qaruvchi monitorga ulasalaring bo'ladi. O'z turishidan normalni, bitta ko'lingli bo'lsa ham, o'ziga yarasha axlatni normalni o'g'ajonlarim. Bu shim chotki, ya'ni bismillahirrohmanirrohim deb nimani ochamiz. Tindo qollab o'g'ajonlarim qani qatga tushibdi. Endi o'xtir o'g'ajonlarim. İştiyle ooo, aynı akıllı çuras. İnanı batan, otaramız o gözlerim kiyin. SSD'ni ulab o'g'ajonlarim o'yinlarda davom etamiz. O'g'ajonlar mana ko'rib turibsizlar, narxlari qaysi komplekt nech pulga tushdi mana ko'rib turibsizlar hammasini o'g'ajonlarim. Zato boshlanishiga igravoy desak ham bo'ladi, ofisni desak ham bo'ladi. Chunki ofisniga bu kuchliroq ofisni igravoy desak boshlanishiga igravoy bo'ladi. Hozir o'yinlarni tesib ko'ramiz, nimalarga kuchi yetadi, nimalarga yo'q. O'g'ajonlarim ko'rsalaring bo'ladi. Akir o'g'ajonlarim agar xuddi shunaqa kompyuter yig'moqchi bo'lsalaring o'g'ajonlarim videoni opisaniyasida Telegram gruppamiz bor o'g'ajonlarim gruppaga yozsalaring yoki mani lichkamga yozsalaring Telegramdan o'g'ajonlarim sizlarga mana shunaqa kompyuter yig'ib berishim mumkin. Zakazga yig'ib beraman, короче, o'g'ajonlarim. O'sha yerda narxlarni aytib o'taman, chunki videokartalar har kuni narxlari oshadi, tushadi, mana shunaqa bo'yotibdi. Shuning uchun men sizlarga primerni hozirgiga tushgan narxlarni aytib o'tdim, o'g'ajonlarim. Xullas, akalar, endi testlarga o'tamiz, o'g'ajonlarim. Agar qanaqadir savollarni tushunmaydigan joylaring bo'lsa, Telegramga o'tib menga yozishlaring mumkin, o'g'ajonlarim. Videoni opisaniyasida ssilka bor. Like va podpiska unutmanglar, o'g'ajonlarim. Biz esa davom etamiz. Davom etamiz dedik-ku. Birinchi o'rinda o'g'ajonlarim, CPU zaydigan programma kiramiz. Mana ko'rib turibsizlar, i3-9100F, 4 yadr, 4 potokli o'g'ajonlarim. Materinskiy platamiz MSI H310M Pro VDH. Operativkamiz mana ko'rib turibsizlar, bitta kanalli o'g'ajonlarim, 8 GB DDR4. Videokartamiz RX550 4 GB. Endi esa protsessorimizni test qilamiz o'g'ajonlarim. Mana shunaqa benchmarkda mana shunaqa papagaylar berdi. Endi esa o'g'ajonlarim birinchi o'yinimiz PUBG Mobile. PUBG Mobile mana ko'rib turibsizlar o'g'ajonlarim 40 atrofida FPS, 40, 50, 70 ga ham chiqdi, 20 ga ham tushib ketdi o'g'ajonlarim. Nimaga bunaqa desalaring, bu unchalik kuchli kompyuter emas. To есть, men zapis yo'qganimda o'g'ajonlarim FPS-lar вообще tushib ketdi. Mana ko'rib turibsiz, jim tursam 80 ga chiqyapti. Yursam 40, 50 atrofida, ta-ta-ta bo'lsa 20 o'g'ajonlarim вообще chato. Keyin o'g'ajonlarim zapisni o'chirishimga to'g'ri keldi. Chunki o'g'ajonlarim zapis qilganimda ham kompyuterga ham shu kompyuterga
kuchkilar. Mana o'quvchilarim zapisni o'chirganimizdan keyin, bu uchun chotki bo'lib 80 FPS haqiqiy realni, to есть sizlar o'ynasalar, mashaq FPS o'ynaysizlar. Zapis chiqqanda kuchkiganligi uchun FPS'larim rasa tushib ketdi. Xullas o'quvchilar mana ko'rib turibsizlar, 83 atrofida FPS, 83, 84, qaroqchi 80 dan baland, lekin ochishganda 50 atrofiga tushadi. Ta-ta-ta bo'lgan paytda. Qolgan payt o'quvchilar bu uchun mana shunaqa chotki, u 80 ta-ta-ta bo'lgan joyda 50 ga tushgan deganim birinchisida. Keyingilarda unaqa tushmaydi. Qaroqchi mana shunaqa 80 FPS da chotki mazza qilib o'ynasalar bo'ladi. A buni grafikasi o'quvchilarim 2K 90 FPS yoqib qo'yganman. Bu game loop 701 betda. Agar mobilda sizlarga mana shunaqa nastroykalar mana shunaqa o'rganmoqchi bo'lsalaring, to'g'ri FPS qanaq ko'tarishdi, men sizlarga o'rgatishim mumkin. Faqat Telegramdan yozsalaring. Telegram gruppamiz, o'zimda lichkam, video opisaniyasida. Xullas o'quvchilar, mana shunaqa o'ynasalar bo'ladi. Mana graduslari вообще 44, 40 atrofida gradus o'quvchilarning video kartaniki bu degan o'quvchilarim, to есть biastardiki, mana ko'rdilaring, yangi karobka ochdim. Bunda baribir svejiy termopastalar, shuning uchun graduslar chotki. Protsessorda ham mana anaqalarni ko'rsalaring, turbo boost ishlayapti o'quvchilarim, qaranglar, 4000 MHz turbo boost. Xullas o'quvchilarim, mana shunaqa PUBG Mobile mana ko'rdilaring, hozir qarab turinglar, hozir otadi bittasi, shunda FPS ga qarab turinglar hozir. Ta-ta-ta otadi, shunda ana-ana. 70. Ko'rdilaym o'quvchilarim, o'qiyasalaring 70 ga tushar ekan, otsalaring 50 ga chiqadi. Xullas o'quvchilar, mana shunaqa, mana endi GTA ga o'tamiz. Mana GTA ni ko'rib turibsizlar, 126 FPS. Mana nastroykalar o'quvchilarim, ochin visoki deb o'quvchilarim. Vashcha qo'l qolyapman. i3 tur yadrli, tur potoklik, 8 giga operativka. Tim bo'li bitta kanallikda, ikkitaman. Shunga ahamiyat beringlar. Xullas o'quvchilarim, GTA ni mazza qilib o'ynasalaring, endi to'g'ri bu 2013 2015 shunaqa atrofidagi o'yin. Eski, lekin hozirgacha odamlar o'ynab keladi. Lekin hozir demoqchiman, men boshlanishga mana shunaqa kompyuter terib, mana shunaqa o'yinlarni o'ynab tursalaring bo'ladi. Narxlarni ko'rdilaring, bu pishim cho'ntak bob, hammasiz. Yangi nimadir bo'lib qolsa, 1 yillik garantiyasi bor, borib almashtirib, qarachi garantiyasi bor. Xullas o'quvchilar, mana ko'rib turibsizlar, tez yurgan paytimizda ham tez render bo'lish kerak bo'ladi. Shunda ham bemalol yetyapti operativkamiz. Renderda operativka birinchi o'rinda turadi. To есть video karta, protsessor ham bor, lekin operativka bitta kanalli do'kachalari bitta. Buni oldiga 8 giga qo'yib, i3 ni ertadan keyin sotib, uniga i5 qo'yib olsalaring, bu uchun shokoladni zayis bo'ladi o'quvchilarim. Xullas o'quvchilar, mana ko'rib turibsizlar, 50 atrofida FPS, graduslar ham chotki, protsessorimiz turbo boostda ishlayapti, 4000 MHz. O'zlaring mana baho beringlar o'quvchilarim, keyingi o'yinga endi o'tmasak вообще bo'lmaydi o'quvchilarim. Xullas o'quvchilar, mana keyingi o'yinimiz Call of Duty Black Ops 3 o'quvchilarim. Mana nastroykalar ko'rib turibsizlar, Sredni Visoki nastroykada o'quvchilarim. Xullas o'quvchilarim, bu Black Ops bilmaganlar uchun men aytib o'taman, bu o'yinni zombilar bilan o'ynatirgan rejimi bor. Zombi rejimi bor. Shuning uchun men shu Black Ops seriyasini sevaman. Mana ko'rib turibsizlar, mazza qilib o'ynasalaring bo'ladi, 60, 70, 50 ga ham tushadi bir xilda o'quvchilarim, shunaqa FPS o'quvchilarim. Drag противный кеф одно удовольствие дидим окажиларам. Хуллас мана көрүп турса, видеокартамыз 100% га далбит болуп турупту окажиларам. Конечно, RX 550 дан жаңнак көп күчлү бир нерсени күчүш керек эмес. Бу Radeon 500-инчи сериясынан эң низкиси окажиларам. Эртеден кийин муну сатып RX 570, 580 кылып алып сатып алсаларын болот. Хуллас шунака гаплар жок, RTX, RTX га өтүшлөрүң мүмкүн. Хуллас окажиларам, Call of Duty de mana ko'rdilaring, 50-60 FPS da o'ynadik. Endi o'sa keyingi o'yinga o'tamiz o'quvchilarim. Keyingi o'yinimiz mana ko'rib turibsizlar, nastroykalarda Vesoki'dan nastroyka siglajminalar o'chiq o'quvchilarim. Faqat FPS chiqarish uchun o'quvchilarim yo degan knopkani bosish kerak, o'tda plus graf degan kodni terish kerak, shundan keyin pastda FPS chiqish kerak edi o'quvchilarim. Men yo'ni bir 30 marta, 50 marta oyoq ustiga chiqib olib sakrasam ham bosilmadi o'quvchilarim. Nimaga men bilmadim. O'sha kodni men xullas tera olmadim. Kodni tersam menga pastda FPSlar chiqarib berish kerak edi. Boshqa programmalar bu CSGO da chiqarib bera olmaydi, FPSlar ko'rsatmaydi. Xullas o'quvchilarim, kamida bo'tdi hozir 80-100 FPS. Qarochi 60 FPS dan baland, pastki 100 atrofida mana o'zlaring ko'rib beringlar, GTA yarim soatcha o'ynadim menimcha. Qarochi o'quvchilarim, agar kim Steamda
bo'lsa, to'g'ri CS:GO o'ynaydigan bo'lsa, Telegramdan menga obязательно yozinglar akajonlarim, druzga tashab, komanda yig'ib, akajonlarim CS:GO da soravnovaniya uyushtiramiz akajonlarim. Shuning uchun akajonlarim kim CS:GO o'ynaydigan bo'lsa, Steamda bo'lsa, akajonlarim obязательно Telegramdan yozinglar. Xullas akajonlar mana shunaqa o'ynab mazza qilsalar bo'ladi akajonlarim. Mana bu joyda uzr, lekin akajonlarim telefonga vabshe qaramabman, qanday o'ynatgan bo'lsam, xuddi shunaqa ekan akajonlarim, mafiyada chekar ekan. Xullas nastroykani ko'rdilaring, agar ko'rmagan bo'lsalar, sen qaytarsalar, ikki marta ekranga bossalaring, chap tarafdan orqaga qaytadi akajonlarim. Xullas akajonlarim, eng niski nastroykada akajonlarim full HD da mafiyani o'tsalaring bo'ladi. To'g'ri, mafiya bu remake, eng oxirgi seriyasi akajonlarim. Xullas, mana ko'rib turibsizlar, videokartamiz pasti 100, mana 100 o'zi bo'ldi. Akajonlarim, FPS'imiz 40 atrofida FPS. 40 FPS bu konsolni. To'g'ri, konsolni deganim bu PlayStation, Xbox'larda mana shunaqa 40 FPS'da o'ynaladi. Xbox, PlayStation'larda 40 FPS beradi. Kompyuterda ham mana shu 40 FPS'da bemalol o'ynasalar ham bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, hamma narsa pasti 100 ga dalbet bo'lib turibdi, chunki bu eng oxirgi o'yin, to'g'ri, qiyin, og'ir o'yinlardan bittasi. Mana ko'rib turibsizlar, protsessor ham, videokarta ham pasti 100 ga joylari. Lekin graduslar chotki, вообще mazza qilib o'ynasalar ham bo'ladi. Operativkamizdan 5 u 6 ishlanyaptikan 8 GB. Xullas akajonlarim, mana shunaqa mafiyada o'ynasalar ham bo'ladi. Akajonlarim o'zi bu o'yinda o'ynaganmisizlar yoki xullas nima demoqchiman? Keyingi mana shunaqa testlarda mana shu mafiyani men chiqaraman. Sizlar kommentariyaga yozib qoldiringlar bu kompyuter haqida va mana shu mafiya to'g'risida balishigi bormi? Akajonlarim mana ko'rib turibsizlar, nastroykalarda akajonlarim. Киберпанк, акажонларим, бу это же киберпанк. Ин низкий HD, короче, вообще низкий, ин пасида турупту настройкалар акажонларим. Зато ойнасаларин болади. Мана кўриб турсизлар 30-35 атрофида FPS. Ўзим ҳам қойил қолдим. Лекин акажонларим, гарантия бераман, агар битта ёнига яна 8 ГБ оперативка тиқиб, сал нормалироқ видеокарта олиб ўйнасаларин, мана кўриб турби, кўряпсизларми акажонларим? Процессоримиз пасти 50 атрофида, а видеокартамиз 100 га пасти далбит бўлиб туриб. Бу дегани акажонларим, процессорimiz бемалол етяпти-ю, видеокартамиз акажонларим сал хиралик қиляпти. Шунинг учун битта видеокарта, яхшироқ видеокарта қўйиб, битта 8 ГБ, яна битта оперативкадан қўйиб акажонларим, ўйнасаларин бу шим чўтки бўлади акажонларим. Хуллас, ўшанда киберпанкда мазза qilib o'ynasalaring bo'ladi. Mana o'zlaringni ko'rib turibsizlar, hamma narsalar chotki, boshlanishiga bo'lib turibdi akajonlarim. Kim sizlarga bunaqa 400 dollarga bunaqa kompyuter terib beradi akajonlarim. Xullas, mana grafikani ko'rdilar akajonlar, bu o'yin emas, Lara Khan xolamiz akajonlarim. Rise of the Tomb Raider. Xullas akajonlar, mana nastroykani ko'rdilaring, mana FPS'lar, mana bonuslarga danlilar akajonlarim. Bunda ham akajonlarim video kartamiz 100, protsessorimiz bemalol, zupachistkan og'ziga tiq bo'lib o'tiribdi akajonlarim. Xullas akajonlarim, benchmarkni o'tkazdirib yuboramiz, chunki akajonlarim bu benchmark pasti 1 soat вообще cho'zilib ketib qoladi. Hozir sizlarga общий кадр, общий FPS'lar ko'rsatib beraman. Mana ko'rib turibsizlar, pasti 100% hammasi videokartamiz to'liq ishlayapti. Protsessorimiz bo'lsa bemalol. Bu degani akajonlarim, videokarta almashdi, deyapti, kompyuterimiz almashdi. Birinchi kartada mana Vershiny Gory degan joyda akajonlarim 56 FPS beradi, Siria degan kartada 37, oxirgi Dalina degan kartada 43. Общий FPS 46. Endi akajonlarim, PS 2021 futbol muxlislari uchun addushi akalardan akalar uchun akajonlarim. O'xshamadi. Akalardan akalar uchun akalar bo'lsa chotkira bo'ladi. To'g'rimi akajonlarim? Bitta yoqqan bo'lsa like bo'lsinglar, podpisasan qolinglar. Akajonlar, mana ko'rib turibsizlar, FPS'imiz 50 atrofida FPS. PS'da bu pishim yotib olib o'ynasalar ham bo'ladi akajonlarim. PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5 ni bilmadim-ku. PlayStation 3 bilan PlayStation 4 da pultini kompyuterga ulasa bo'ladi. Mana shunaqa qilib FPS'da o'ynasalar ham bo'ladi akajonlarim. Sizlarga PlayStation, Xbox sotib olish shart emas. Kompyuterda universal bo'ladi akajonlarim. Xullas, mana o'zlaring ko'rdilaring akajonlarim. Endi keyingi o'yinga o'tamiz. Bu o'yin qanaqa o'yin deb turganlar akajonlarim? Bu Pakifi degan o'yin, sal eskiroq, grafikasi sal chatoroq, lekin sud akajonlarim vobshim qiziq. Bu ujasiga o'yin, короче, missiyalari bor. Xullas, buni 4 kishigacha o'ynasa mumkin, o'ynash mumkin. Lekin 4 kishi o'ynasalar ham vobshim qiziq ekan. Mana har streamda, to'g'ri, stream qilib turaman. O'zimga udobni payt, mana grupaga yozaman. Ertaga ertadan keyin stream bo'ladi. Shunaqa paytda akajonlarim stream paytida mazza qilib, kulishib, qotishib, вообще qo'rqinchli, короче, вообще yoqdi. Kimda agar
Steam bo'lsa, Steam orqali tortsalar ham o'g'ajonlarim yoki Telegramda yozsalar ham turk ishlashib o'ynashimiz mumkin. Bu ishim qiziq o'yin. Mana ko'rib turibsizlar, bunda вообще eng aliginaqa bez video karta, protsessorda o'zida встроенный video kartasi bo'ladi-ku. Shunaqa video kartada o'ynasalar ham bo'ladi o'g'ajonlarim. Demoqchi bo'ladiki, eng eski kompyuterlar bo'ladi, shunda ham o'ynasalar ham bo'ladi. Ko'taradi demoqchiman. Xullas o'g'ajonlarim, hamma aytmoqchi bo'lgan narsalar mana shu edi. Faqat to'xtab turinglar o'g'ajonlarim, videoni to'xtatmay turinglar, chiqib ketmay turinglar. Hozir bundan keyin yana bitta joyi bor o'g'ajonlarim. Men o'zim fikrlarimda hamma narsalarni aytib o'tganman. Jonlaring sog' bo'lsin. Like'lardan bossinglar o'g'ajonlarim. Agar mana shunaqa kompyuterlar yig'moqchi bo'lsalaring, Telegramda yozsalaring, men addushi qilib, chotka qilib terib beraman o'g'ajonlarim. O'g'ajonlarim, mana videoni ko'rdilaring. Voy, sochlarim dabdala bo'yapti o'g'ajonlar. Hozir 17 ta kompyuterda berib yubordik. Monitor, panitor, klaviatura, mishka, kovrigigacha o'g'ajonlarim. Polni kompleks olib ketdi. 17 ta kompyuter bo'ldi, obshiy bo'lib. Men bittasini sizlar uchun obzor qildim, qo'ldan kelgancha. Qanaqa baho berasizlar? Kommentariyaga yozib qoldirishlar ham mumkin. O'zlaringda fikrlaringiz o'g'ajonlarim. Keyin bilaman, i3 ta 13 pokoleniyasi tersa bo'lardi kamida, chunki 13 pokoleniya yangiroq pokoleniya bo'ladi. Lekin o'g'ajonga hisoblab bergandim, qimmat bo'lib ketdi. Chunki, to есть, men demoqchimanki, u bitta kompyuterga определённый puli bor edi. Где-то 6 millionmi shunaqa. U mishka, klaviatura, mashinalar bilan hisoblovdi. Endi baribir sal o'tdi-yu, где-то 5-10 dollar. i3 da qilganimizda mana bu H400 materinkalar sal qimmatroq bo'lardi, chem 9-inchi pokoleniyaga qaraganda. Shuning uchun puliga yarasha qilib hisoblab berdim. Mana o'zlaring ko'rdilaring, o'zlaring baho beringlar. Videoga like va podpiska, kommentariy yozib qoldiringlar, o'zlaring fikrlaringiz o'g'ajonlar, obязательно. Qanaqa baho berasizlar? Bu где-то mana bunaqa internet kafelar bor-ku, shunaqaga terdi. Yetta endi o'yinlar ham bo'ladi, prosto o'yinlar, masalan, mana Cyberpunk. Voy, Cyberpunk deyman. Dota 2, CS:GO, PUBG, mana ko'rdilar, hammasini test qilib ko'rdim. Mana shunaqa o'yinlar o'ynaydi, aslida internetda mana bunaqa suhbatlashish, mana shunaqa narsalar. Mana hamma komplektlar 17 tani polностью qilib berib yubordim. Xullas o'g'ajonlarim, shunaqa gaplar, videomiz nihoyasiga yetmoqda. Videoga like va podpiska o'g'ajonlarim. Addushi sizlarni hurmat qilaman. Shunchalik men bilan bo'lib, podpiskalar qilib, poddershkalar qilib o'g'ajonlarim. Agarda kimda kim mana shunaqa kompyuter yig'moqchi bo'lsa yoki shundan kuchliroq kompyuter yig'moqchi bo'lsa, videoni ostida ssilka bor, Telegram. O'zimda lichkamga yozib qo'yaman. Keyin Telegram gruppamiz ham bor o'g'ajonlarim. U yerda kompyuter ishlar, to есть sizlar nimadir tushunmay turgan bo'lsalaring, savol bersalaring, hamma bir-biriga yordam berib, savollaringizni yechib, bir-birimizga yordam berib turamiz. Ata kompyuter yig'moqchi bo'lsalar, men lichkamga yozishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelgancha arzonroq qilib, kompyuterni cho'ntaklaringizga bob qilib, kompyuter terib berishim mumkin. Xohlagan fikuslaringda, xohlagan kompyuterlaringda o'g'ajonlarim. Xullas shunaqa gaplar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar, oila a'zolaringni ehtiyot qilinglar o'g'ajonlarim. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Addushi sizlarni hurmat qilaman o'g'ajonlarim. O'zlaringni ehtiyot qilinglar.